ushbu tengsizlikni yechamiz. Mana e'tibor beraylik. Birinchi qavsning ichida ham x kvadrat plus 3x kelyapti. Har ikkinchi qavsning ichida ham. Shu ifodani t bilan belgilaylik. Bu holda berilgan tengsizlik quyidagi ko'rinishga keladi. T plus 1, t plus 1, t minus 3. Katta yoki teng 5. Qavslarni ochamiz va 5 ni chap tomonga o'tkazamiz. T kvadrat minus 3 ta plus ta minus 2 ta minus 3 minus 5 minus 8. Agar mana bu kvadrat uchlarni 0 ga tenglab yechsak, uning ildizlari minus 2 va 4. Shu sababli chap tomon quyidagicha ko'rsatuv uchlariga ajratiladi. T plus 2, T minus 4. Katta yoki teng bo'ladi. Endi T'ni o'rniga x kvadrat plus 3x ni olib kelib qo'yamiz. Bu holda x kvadrat plus 3x plus 2, x kvadrat plus 3x minus 4. Katta yoki teng bo'ladi. Tengsizlikni hosil qilamiz. Endi bularni har birini ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Birinchisining ildizlari agar 0 ga tenglab yechsak minus 1 va minus 2 kelib chiqadi. Buni 0 ga tenglab yechsak x 1 va minus 4 ga teng ekani kelib chiqadi. Shu sababli birinchisi x plus 1, x plus 2 bo'lib ko'paytiruvchilarga ajratiladi. Ikkinchi qavsning ichi esa x minus 1, x plus 4 ko'paytiruvchilarga ajratiladi. Katta yoki teng 0. Endi sonlar o'qida mana shu 4 ta sonni belgilaymiz. Eng kattasi 1, eng kichigi minus 4, minus 1, minus 2. Bu sonlar yechimga kiradi, chunki tenglik belgisi bor. Yechim bo'ladi. Endi oraliqlarni, ishoralarni topamiz. Birinchi oraliqdan boshlaymiz, o'ng tomondagi oraliqdan. Plus, ko'paytirib plus, ko'paytirib plus, plus, demak, ishora plus bo'ladi. Juft daraja yo'q. Shu sababli ishora almashib boradi. Plus, minus, plus, minus, plus. Tengsizlik yechildi. Katta yoki teng noldan plusli oraliqlar yechim bo'ladi. Minus 8dan minus 4gacha, minus 2dan minus 1gacha va 1dan plus 8gacha. Shunday qilib berilgan tengsizlikni yechimi mana bu oraliq bo'ladi. Bizga ushbu tengsizlik berilgan. Uni qanoatlantiruvchi manfiy bo'lmagan butun yechimlarni topishimiz kerak. Va buning uchun biz mana bu hadni chap tomonga o'tkazamiz. Birinchi hadni quyidagicha yozishimiz mumkin. X plus 3, x minus 2, x plus 2. Maxrajni ko'paytiruvchilarga ajratdik. Minus 1 taqsim x plus 2. Xo'p, x kvadratidan 2x ni o'rnini almashtirsak minus bo'ladi, chap tomonga o'tkazganimizda plus bo'ladi. Bir vaqtda ko'paytiruvchilarga ham ajratamiz. Surati 2x kichigi 0dan. Xo'p, xlar qisqarib ketadi. Endi umumiy maxrajga keltiramiz. Umumiy maxraj mana bu bo'ladi. Bu yerda x, bu yerda biz x ga qisqartirdik. Shu sababli x teng emas 0 ga deb yozib qo'yamiz. Xo'p, umumiy maxraj mana bu bo'ladi. Bunga x minus 2 ko'paytiriladi. Xo'p, buni suratiga x plus 2 ko'paytiriladi.
Ухалда сура 2 плюс 3 минус x плюс 2 x плюс 2 2x плюс 4 махраж чиналдан суратны салдараштырабыз. X дан x бір-біріне оқытады. 2x 3, 2, 4 5 9 болады. Тақсын x минус 2 x плюс 2 7 дан. Енді салар оқыды. Сұратын норгетінде білсек. Минус 9 тақсын 2, берден 2, берден минус 2 екенін тапамыз. Үшті санына x оқыды белгілейді. 2, минус 2, минус 9 тақсын 2. Ой, оралды іш арасы. Плюс көпайтырып, плюс көпайтырып, плюс. Плюс. Іш аралы арнашып орады, чүнкі жүрі дәрәжі ек. Минус, плюс, минус. Тенсілік қат-и болгенлігі сабақты. Мұсалларын бартасыған бешім кекірмейді. Нолдан кішек минусли оралыларын орашыңыз керек. Бұндан ташқары біз нолны хам чыгарып ташлашыбыз керек, чүнкі x нолга тең болушу мүмкүн эмес. Нолны хам чыгарып ташлайбыз. Аны енді бүтін манфи болмаган бүтін чечимдерди кыдырабыз. Демек нолдан оң таманда болуш керек. Нолдан кийин бу жерде 1 бар, оралда. Нол чечим эмес, 1 чечим, 2 чечим эмес. Башка бүтін манфи болмаган бүтін чечимдер жок. Демек битта мафи болмаган бүтүн эшим бар, уган болса бар. Ушул теңсиздик берилген, нечте бүтүн сан теңсиздигин канатландырат. Чатылманы көйдөгүчө өзгөртөбүз. X ны x плюс 3 көбөйтөбүз. Ухалда x квадрат плюс 3x болсун болот. Ортадагы ikkita ifodani bir-biriga ko'paytiramiz. X plus 1 ni X plus 2 ga. Bu holda X kvadrat qo'shib 3X plus 2 ifoda hosil bo'ladi. Kichik yoki teng 24. Har ikkala qavsning ichida ham X kvadrat plus 3X kelyapti. Buni tabdan belgilaymiz. Bu holda biz quyidagi ifodani hosil qilamiz. T ko'paytiruv. T плюс 2 24 ni ham chap tomonga o'tkazaylik. Qavslarni ochamiz. Ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Buning uchun chap tomonni 0 ga tenglab yechamiz. Ildizlari 4 va minus 6. Şu sebeple çatlama kuydakice köpaytırçılar gibi ajratılardı. T minus 4 T plus 6 2 yok ki kendim oldu. Yani tene oranına x kvadrat koşu 3'ünü apir koyamaz. O kadar x kvadrat koşu 3x minus 4 x kvadrat koşu 3x plus 6 2 yok ki kendim oldu. Квадрат үш қатыларына көпайты үшіге әжіратышке әркет көрелік. Ерді x, әгер 0-ге тенгіле 5 әдіген болса, тенгілемәні үдіздері 1 ва минус 4 болады. Шы сабабы бірінші қауыз x минус 1, x плюс 4 бір көпайты үшіларге әжіратылады. Икіншісі де, бұны дискриминанты 9
минус 24 манфи сон шу сабабли бу копатувчиларга ажралмайди. Сизиқли копатувчиларга ажралмайди. Буни ўзини ёзамиз. x квадрат кўшу 3x плюс 6 кичигига тенг бўлади. Ёки тенгсизликнинг ҳар иккала томонини бу мусбат ифода x га боғли мусбат ифода шуга бўлиб олишимиз ҳам мумкин. Бўлиб олиб фақат мана бу қисмини кўрсак ҳам бўлади. Мисоллар оқида фақат 1 ва минусларни белгилаймиз. Хўп, тенгсизлик қатъий эмас, шу сабабли минус 4 ва 1 ҳам ешимга киради. Ишораларни топамиз. Плюс, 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 плюс бўлади. Жуфт дараҷа йўқ. Ишора алмашиб боради. Кичик ёки тенг 0 дан минус оралиқ ешим бўлади. Shunday qilib berilgan tengsizlikning yechimini topdik. Bu mana bu oraliq ekan. Endi nechta butun son tengsizlikni qanoatlantiradi? Minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0 va 1. Sonlarning tengsizlikni qanoatlantiradi. Ya'ni mana shu butun sonlar mana bu oraliqqa tegishli. Ular 1, 2, 3, 4, 5, 6. Javob 6 da. Ushbu tengsizlikning nechta tub yechimlari bor? Tengsizlikni har ikkala tomonini x kvadrat plus 1 ga ko'paytiramiz. Bu musbat bo'lganligi sababli tengsizlik o'zgarmaydi. Bu holda 4x kvadrat plus 4 16x kvadrat plus 4x plus 16 15x kvadrat 15. Bu qo'sh tengsizlikni hosil qilamiz. Dastlab bu tengsizlikni qarasak, buni bu tomonga o'tkazsak, 12 x kvadrat minus 4 x 16 minus 4 katta 0 tengsizlikni hosil qilamiz. Agar mana bu tengsizlikni qarasak, 15 x kvadratni chap tomonga o'tkazamiz. X kvadrat минус 4x 16 минус 15 плюс 1 кичиги 0 да. Куйдаги тенгсизликлар системасига келдик. Биринчи тенгсизликни ҳар иккала томонини 4 га қисқартиришимиз мумкин. Бу ҳолда 3x квадрат минус x плюс 3 katta 0 dan tengsizlikni hosil qilamiz. Ko'paytiruvchilarga ajratish uchun diskriminant topamiz. 1 minus 4 3 3 manfiy. Demak, buni chiziqli ko'paytiruvchilarga ajratib bo'lmaydi. Bu holda bu doim tengsizlik doim bajariladi. Chunki bu musbat. Bu tengsizlikning yechimi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Endi ikkinchi tengsizlikni yechamiz. Buni diskriminanti 16 минус 4 12 ге тең. Изоста дискриминант. Изоста 12. 2 изоста 3 ге тең. Холда x 1 тең. 4 минус 2 изоста 3 таксим 2. Яни 2 минус изоста 3. İkinci ildizi 2 plus izosta 3. Yani sonlar o kadar şu sonlarını belgileyiniz. 2 minus izosta 3 ve 2 plus izosta 3. Sonlarını belgileyiniz. Kat'i tengsizlik. Geçimge girmeydi bu sonda. İşora, x kvadrat adı işoranı yazalımız. Plus ishora almashib boradi. 0 dan kichik, demak mana bu oraliq yechim. Endi tengsizliklar sistemasining yechimini yozamiz. Birinchi
Birinci tengsizlikni kechirma. Minus cheksizdan plus cheksizlik kecha. İkinci tengsizlikni kechirma. 2 minus iluz astı 3'den 2 plus iluz astı 3 kecha. Yechimning umumiy qismi. Har ikkalasi bo'lgan oraliq mana bu oraliq bo'lyapti. 2 minus iluz astı 3'den 2 plus iluz astı 3 kecha. Demak mana shu oraliq yechim bo'ladi. Endi bu aralıkta neçte tüp son var? Bana bu son müsbet. Neçte dastlar neçte bütün son var? Şunu anlayınız. Bu aralıkta sorular. 1 2 3 sonu bundan, bu sondan küçük. 4 sonu bundan katta. 4 sonu bu tamamdır. Quyidagi sonlar qanoatlantiradi. Bularning ichida tup sonlar 2 va 3. Demak, 2 va 3 ikkita tup son bor bu aralikda.